Mana hurmatli obunachilar, yangi kelgan mashina va yangi kelgan rangda mana shundan boshlaymiz ekan. Birinchi bo'lib sizlar xalq suygan mashinasiz. Shunaqa, xudo xolasi. Rasxodlari qanaqa endi bularni? Shahar ichida xudo xolasi 8.5 9 litr rasxod qilyapti bir yarim. Shu govdagi? Ha? Oho, mana hurmatli obunachilar, inovarkalarni joyiga rastamoshka qilib modellariga Nargis Donfen, ya? Yangi O'zbekiston hali bundan faqat bizda. Shine Drive 1.5 motor, Dons motor 16 klapanli. Yon bosqi qismlardan ham chiqadi. Airbaylar ham bemalol. Birinchi o'rinda inson sog'lig'ini birinchi o'ringa qo'yilib, keyin ham boshqasi. Shu aynan ko'rib turganimiz. Deylik 9 litr rasxod qilyapti. Yuziga necha sekundda chiqadi? Bu 1.5 оборот 178 ta otquchi. 8.5 9 sekund yuzgacha. Yuzning hech qancha bo'g'i yo'q, mana har doimda ko'rib turibsizlar. To'g'risini aytsam, bizni xalqimiz inomarkani anchadan beri kutib turgan edi. Inomarkalar 190 ta ot kuchi, sababi mashinamizdan talash bo'lishi sababi bu gibrid hisoblanadi. Yarim to'p, yarim benzin, lekin yo'qki konstruksiyada. Buni zaryadlamaysiz, buni faqat benzin qo'ysiz, bu motorda o'sha generator o'zini-o'zi zaryadlab tok chiqarib beradi. O'sha tokni ma'lum bir masofani bosib bergani hisobiga bunda kamroq benzin rasxod bo'ladi. Barchaga assalomu alaykum. Hurmatli obunachilar, sizlar bilan men Azizbek Odilov, siz Aziz Uz kanalidasiz. Hurmatli obunachilar, tanlovxona boshlik ko'rganlaringizdek, rastamoshka to'langan inomarka avtomashinalarni ko'rasizlar, xudo xolisa. Rastamoshka boshqa dokumentlarimni o'ylanish yo'q. Cho'ntakda shunday pulni sanaladi va inomarka minib ketishlay mumkin. Xudo xolasa chiroyli videoroq bo'ladi. Mana shu videoligimizni 1000 like bosib, do'stlarga podelitsiya qilib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Niyat qilganlar bo'lsa, xudo xolasa niyatga yetinglar. Mana shunaqa inomarka avtomashinalarda hammamizga minish nasib qilsin. Manzil, hurmatli obunachilar, Sergeli mashina bozorining orqa tomonida. Ekranga telefon nomerlarni, opitsiyaniga telegramlarni qo'yib qo'yamiz. Bemalol o'tib, to'liq ma'lumotni olishlaringiz mumkin. Biz bera olmagan ma'lumotlarni. Xo'p, hozir kiramiz, xudo xolasa naqd pulga va через bank orqali qanday mana bu avtomashinalar sotib olish mumkin ekan, bir qator ko'ramiz. To'liq video xudo xolasa videoni oxirigacha ko'rsanglar ma'lumotlanish bo'lasizlar. Do'stlarga podelitsiya qilamiz, videorolikni boshladik. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, xudo xolasa ichkariga kirib, bir qator barcha avtomashinalar bilan sizlarni borcha narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, videoda boshlayotganimizdek, salonda ichkariga kirib keldik, xudo xolasa akamizni o'zlari bu mashinalar bir qator o'zingiz tanishtirib o'tasak, mashinalar qayta ishlab chiqarilgan garantiyasi va biz qanday holatda olamiz, manzillarda bir qator aytsak, keyin xudo xolasa mashinani bir qator sizlarga ko'rsatamiz. Bo'ladi. Avvalambor mashinamiz Xitoy Xalq Respublikasi brendiga tegishli. Xitoydan. 10G va 5G avtosalonimizda. Xo'p, mashinalarimiz FAV zavodida yig'iladi. FAV degani endi bu Xitoyda. Da, Xitoyni o'zini 58 yildan beri faoliyat yuritayotgan mashina zavodi hisoblanadi. Xo'p, bu krossoverlarimizni o'zini brendiga tegishli. Honji o'zi mana bu boshqa obzorlarda ham aytib o'tilganidek, Honji brendi bu Xitoy Xalq Respublikasining o'zini brendi. Brend uchun mashina chiqarilgan brend. Mana shu 2000-yillardan mana shunaqa yaxshi krossoverlar chiqarishni boshlashdi. Ya'ni Volkswagen Group va Toyota hamkorligida. Hamkorligida. Xo'p, bulardagi rastamoshkasi qanaqa bo'ladi endi? Xo'p, rastamoshkasi bizga ko'rsatilgan narxda ichida bo'ladi. Ha, ko'pchilik chunki rastamoshka o'ylantiradi. Shunaqa. Hozir bular rastamoshkasi ichida bo'lgan pul to'lanadi va bo'ldi. Bo'ldi. Pullar qanday shaklda to'lanadi? Hozircha avtosalonimizda 100% naqd ko'rinishda ishlayapti to'lov turlarini. So'mda ishlaymiz. So'mda. Va ba'zi joylarda kredit yo'lini ham o'zi tashkillashtiramiz. O'zi Davr bank va boshqa kapital banklar o'zi kredit berishni boshlashyapti. O'zini limiti asosida. Uni salonga kelganingizda yotoqligi bilan tushuntiriladi. Xudo xolasa. Manzillar yozib qoldiramiz, videoni boshida aytib o'taylik. Manzil Sergeli mashina bozorining yoprasida, bemalol orqa tomonda to'g'ri kelishga o'zimni. Emasa Telegram orqali ekranda aloqa nomerlarga yozsalang, manzil tashlab beriladi. Bemalol kelib, ko'rib, ma'qul kelsa sotib olishingiz mumkin. Xudo xolasa, puli naqd masalaga, masalan, oz-moz yetmaganlarga bank orqali ham yo'lga qo'yiladi. Xudo xolasa yaqin orada. Bo'ldi, bir qator ko'rsatamiz.
Xoslarni ko'p shoshirmaymiz, xudo xolasi videorolikda asosiy joyga o'tamiz. Mashinalar holati yu narxini. Mana hurmatli obunachilar, yangi kelgan mashina va yangi kelgan rangda mana shundan boshlaymiz ekan. Birinchi bo'lib sizlarni kutmaymizda ko'rsatib o'tamiz. Buni nomi deganlarga ekan, nomi va qisqasi bir qator obzorini tushuntirib o'tasa, boricha. Xo'bo'ladi. Mashinamiz Honji HS5 premium klass mashinamiz. Motor obyomidan boshlasa 2 litr turbinali 224 ta ot kuchiga ega avtomobilimiz. Xo'p, mashinamizni to'laqonli bu turishi rangi jihatidan gold deyiladi. Xo'p, mashinamiz asosiy kuzov bazasi Infiniti BMW Delay Mercedes-Benz larga xat kopiya qilib ishlangan. Xo'p, oldi obsopkala Maybach'niki, faralar tuzilishi o'zi X7 polniy LED faralardan tashkil topgan. Xo'p, mashinamizning interyer saloniga ham kelsak, polniy Volkswagen Group tomonidan Mercedes-Benzga xat kopiya qilingan bu. Tushunarli. Salon nech bosqichli endi bu tablosi aka buni? Tablomiz 3ta temali, polniy o'zgartirsa bo'ladi. Korobka? Korobkamiz 6 tali avtomat, polniy sportsmen tablo, 12 3 dyumli 2 ta tablodan tashkil topgan. Atelkalarimizda ishlatilgan materiallarimiz polniy yumshoq plastik, nappak kuzi, karbon, glans, protsvetkali, ularni 40 xil rangga o'zgartirsa bo'ladi. 40 xil rang, ha? Akustik sistemalarimiz bo'z. Zinalarimizni to'laqonli alkantaralardan kombinatsiya qilib ishlangan, sovutish va qizitish funksiyalari bor. Abogrev axlajeniyasi bor. Olti bosqichli ko'tarib chuzish tizimi. Bespirovniy zaryadkalar. Bu yerga qo'yiladi. Panorama tomlarga ega. Panorama tom splashni ekan oxirigacha. Tushunarli. Bundan nechta xil rangi bor aka endi? Hozircha bizda gold. Beli jemchuk va bu yoqdagi qora ranglari. 2 xil va bu yoqdagi qorasi turibdi. Hammasi nalichida to'lovdan keyin. Qancha narxi ularda? Sotuvchilar olib chiqib ketadi. Xo'p, bizda hozir 2 ta komplektatsiya kelgan. 535 millionga old vedushi, 577 million so'mga pana vedushi. Ya'ni pana. Tushunarli. Hozir bizda ikkalasi ham bor-a? Ikkalasi ham nalichida. Ikkalasi ham bor. Rangida farqi bo'ladimi narxda? Narxi rangiga ya'ni ta'sir qilmaydi. Rangga ta'sir qilmaydi-a? Bo'ldi. Bu yoqda 3 ta bor ekan, 2 ta oqa, buni boshqacha rang, nariga oq, qora. Qora. U yoqdagilarni ham ko'rsatsak, nari yoqdan endi klientlar ko'rib turibdi-ku, uni ko'rsataylik. Faqat biz bu yoqdagilarni ko'rsatsak bo'ladi, aka. Bo'ladi. Xo'p, men bu mashinamizdan boshlaymiz. Bu mashinamiz o'zi xalqimizni anchasi taniydi. O'zi 577-si, oldingi shu mashinam tasavvur keladi. Sababi bu mashinamiz 1.5 yil davomida eng ko'p sotilgan, eng hadavoy mashina hisoblanadi. Xalq suygan mashinasi. Shunaqa, xudo xolasi. Tushunarli. Rasxatlari qanaqa endi bular? Shahar ichida xudo xolasi 8.5 9 litr rasxat qilyapti 1.5. Shu go'vdagi? Ha? Shu go'vdagi 8.5 9 litr. Bilmadim. Agar buni biz kichkina mashinalarga o'xshatib qo'ysa, bu 3 litrga tushib qolsa kerak. Shu go'vdagi o'rtoqlar 8-9 litr o'rtoq hisobda. Ana lopimni 10 deylik, lekin shu go'vdagi vabshe zo'r. Buni salon holatini ko'rsak bo'ladi, ha? Ochiqmi ekan bu? Ochiq ekan. Salon holati. Bu mashinamiz ham Volkswagen Group tomonidan ishlangan, G-class qilib ishlangan, ya'ni G-class tablo faqat 4 burchak shaklida. Splashni tablo faqat 4 burchak shaklida ekan. Hurmatli obunachilar, to'g'risini aytsam, bu mashinalarda agar obzorini polni sizlarga chiqaradigan bo'lsa, bitta mashinaga kamida 1 soat vaqt ketadi, shuning uchun biz boricha ko'rsatyapmiz. Kimga ma'qul kelsa, manzilda mana Telegram orqali tashlab berishadi, kelib ko'rib, istalgan rangidan zakaz qilishlari mumkin. Tez drayflari ham. Shu aynan ko'rib turganimiz. Deylik 9 litr rasxat qilyapti. Yuziga necha sekundda chiqadi? Bu 1.5 оборот 178 ta ot kuchi. 8.5 9 sekund. Yuzigacha. Sport rejimida. Sport rejimida. Unda rasxat bu tarzda qolmaydi-a? Yo'q, o'zgaradi. O'zgaradi baribir, tushunarli. A bu yoqdagi itlarchi? Bu yoqdagi uje pultapar mashinalarimiz. Pultapar mashina. T30 va Dongfeng T5 modellariga. Nargiz Dongfeng, ha? Mana bu yangi O'zbekistonda hali bundan faqat bizda. Shinedrive 1.5 motor, Dongs motor 16 klapanli. 1.5 Dongs. 6 ta ot kuchi. Polning nagruzkasi 1 tonna 200 kitobida yozilgan, 2 tonna 2.5 tonnaga yetadi. O'zbekchilik bosaveramiz. Uzoq 3 tonnagacha. Xo'p, bunda qulayliklar endi bizda. Bunda rul elektro paket, o'zi polning konteynerlari bor, 2 ta ventilyatorli. Sedinalar polning ligrovka qilinadi. Oynalar avtonomni tushirib chiqarish.
stekli patnemlerler değil mi? Valla, şunlarla. Yumuşak maşina. Salon halatını bana barıca kursatı yapıp, kurdular. Dakmit'te bir yarım tonla ilgiliyordu. Özbeçili özümüzü hemen yakılıp, 3 tonlarını benim ola basılsaydı buluyordu. Yeni boyu ne edecek ya bu? 3 metrege boyu 70. Tentler kan de buladı, barımızda? Da, video ahırda taşla verin. Tent kılınken yani var, video devamı da ahır geçe kursatı. Hazırda bitti oyken, onun taşla verilirdi. Bu narh kança dedik? Bu, 13.5 milyon. 13.5 milyon dolar, neliş ne ya bu ya? Neliş verilirdi. Hazır nalici de tügedi, zakas olmamız. Dilik hazır videonu gördü, bugün insanı hemen dilik. Zakas konusunda orta hesapta neç gün diyorduk geladı? 2 hafta zavur. 15 gün, bir ay, ha? Bu oldu. Ha bunusu? Bunda nalici de var. Bunda hazırda zakas kılınsa demek bir günde işimiz bitirdi. Ne o sıkılatken koşuşumu? Yok da var o sıkılatta. Ha bunusu ne kuleliler kan deyendi? Bunusu hem şu elektro suyuzdurul kendisiyle fakat abi önce hattan küçük o yine akıya mı bücret değil o 12 milyon. Bücret 12 milyon dolar bu oldu. Az yine bu bundan göre az yine küçük olarken lekigin narh deyem fark var. Bu ortak saatte 2 tonla yüklese bu olur arada? 1,5 tonla 2 tonla sal zor kadar. Biliyorum şu 2,5 tonla. Dakimiyette de 1 tonla bir yüzüm kança bu? 1 tonla. Bu oldu. Uzağa 1 ton, 2 ton nege varmasına yüklese bol uğradı. Şimdi ova gelinden ki uzun izin mayazıya masla havalıp basılı uğradı. Kança az yüklep aveyle bir şey sen, çünkü uzağa umur görüldü. Şu, barça kurduk, bulardı bana narhla ayeti bütüldüm. Bunu uzağa şu 2 hafta içi de, buzu bir ay geçerken, nalegi nalışında barıken. Benim olan tuluğunu kılıp, bir tane bir gün varmaydı işiniz ha? Şuna, bir gün içi de. Bir gün içi de, kuda halasa kol getti geldi. Bu yoldakilerini kursaydı. Bu şu akımızda başkaca rengideki T77 karası ve planotri rengi. Karası ha bu. Yenge modellerimizden benim kişi bilen usul topsu. Hazır yendi köpçeliğim mesela. Barda oyu renkler, başka renkler yok ha bunlarda. Yok, çoko bilen. Çoko bunası ha. Bu çoko mu? Yok, çoko masak ne bu? Balot uyu değil adam. Balot uyu değil adam. Çünerli. Bunlar da şu kan diye, zavutta olan yanındaki disk ya, balon, şumka dediğin neresi yok ha? Hamas bugün zavutsuz koy. Hamas bugün 35% atrafı da bu yakın geleceğe 6-1 yıldan ki telefonları gelin neresi de. Bizden şarkı. Çünerli. Haz bor ha bunda? Şumka bor. Zavut bitti olanı balon koyulmadıkken, diske koyulmadıkken hamasa talepke cevap veredikken diske balonlar derken asosiyasını etsek. Eki bir tanesini motorunu açıp kursatsa bulalım mı? Motor halatını. Bir adı adam var eken masinu açıp kursatıyorduk. Bana doğrusunu etsem ücü zavut açılırken eki hafta sonu açılırken hiç kança bugün yok. Bana harda aldı kurtulsunlar. Doğrusunu etsem bizi halkımız İnamarka'nın ançadan beri kutuya durduğundu. İnamarka'la bana kırıp gelişti. Boşlandı. O da kokulasa. Gezige basamız şimdi. Maşinamız motor yok. Halatta böyle bu Euro 6 standart. Yani son pakalini. Başka maşinanın aldığı yarım açık, yarım yapıp. Az günce yapıp olsa Euro 4 yok ki Euro 5 böyle. Böyle bunu Euro 6. TGM sistem şuna yapıp olur. Şunlarla. Aslında bu da şu şekilde onun üstü yapıp. Yani sal motorda gördük. Bu ne yapıyorum da dedik? 1,5 turbo. Rasxoti? 8,5-9. Rasxoti ishlab qo'yilibdi. Salonni polnosti. Airbag. Buni salonni ko'rib to'g'risi bor, "Oh" deysizlar. Salonga vaqt ishlab qo'yilgan ekan. Yon bosh qismlaridan ham chiqadi airbaglar, ham bo'lar. Birinchi o'rinda inson sog'lig'ini birinchi o'ringa qo'yilib, keyin boshqa narsa o'ylangan, kastova keyin o'ylangan. Birinchi o'rinda inson sog'lig'ini o'ylab turib polni airbag qilingan ekan bu. Mana holati. Jihollari ham zo'r ekan, sportivni. Rasxoti ham hech qancha emas ekan, eng asosiysi. Qo'lga tegishi bulardik bir kun aka? Bir kun ichida. Qo'lga tegish bir kun ichida. Uzoq necha kun davomida, bir oy, 2 oy ichida yo'lga qo'yiladimi aka? Cherez bank olaman degan mijozlarga yo'lga qo'yiladi. Mana zapaskalar joy egallamaslik uchun maxsus miska balonlar. Ko'pchilik shuni so'rab o'tishadi. Nega inamarkalar ko'proq endi? Zapaska baloni uski bo'ladi dedi. Bu joy egallamaslik uchun spesial qilingan narsa va keyin og'ir ayollar, misol yukni ko'tarib qo'ymaslik uchun, to'g'rimi?
Her tomonidan o'ylanib, o'zga qilib ishlangan. O, hurmatli obunachilar, mana bu mashinamizni yaqinda kirib kelibdi. O'zingiz zakaz qilingan kemasidan, o'zi 18 ta zakaz qilingan avtosalonga kirib kemasidan o'zi parcha sotilib bo'pti. 4 tagina qopdi. 4 ta qolgan, xudo xolasa kimgadir 4 tasi nasib qilish mumkin. Bittasi betta turibdi, 3 tasi nimadami? Bu salonni vestibgacha mashinasi. Yo'lda kelayotgan parchada o'zi 4 ta mashina bo'ldi. Yo'lda kelguncha zakaz qilib bo'lindi. 4 tasi avtosalonga kirib keladi xolos. Qolgani o'zi egasini topib bo'ldi, ha? Tushunarli. Buni bu qanday? Bu ham turbomi? Bu mashinamiz ham 1.5 turbinali, 190 ta ot kuchi. Sababi mashinamizni talash bo'lishi sababi bu gibrid hisoblanadi. Yarim to'p, yarim benzin, lekin yo'qki konstruksiyada. Buni zaryadlamaysiz. Buni faqat benzin qo'ysiz, bu motorda o'sha generator o'zini-o'zi zaryadlar, tok chiqarib beradi. O'sha tokni ma'lum bir masofani bosib bergani hisobiga buni kamroq benzin rasot bo'ladi. Tushunarli. O'rta hisobda qanday? Men bu 50-100 km yo'q. Yo'q. Bu qo'zg'algan paytda tokda yurishni boshlaydi. I uje bu yerga tahometr 1.5 ming obrotdan o'tgandan keyin uje edit 15 km tezlikgacha sekin yursangiz tok yuradi. Tushunarli, tushunarli. Kamroq sotdi-da, shuning uchun uje zakaz qilinib boshlandi. Avtosalon kelmasdan zakaz qilinib 4 tagina kirib kelyapti ekan 18 tadan. Salon holatini ko'rsatib qo'ysak bo'ladi buni ham. Mashinamiz hamma bilgan, tanigan o'sha Tesla modeliga kopiya qilingan, o'sha splashni tablo, yangicha dizayn, o'sha bo'tda yangi navrotlardan sidiniy massajlar qo'yilgan ikki tomonda. Sinas massaj qiladi shunda? Ikki tomonda ham pameti bor, ikki tomon padagreflari bor. Bunda 6 ta airbag, polni interyer obyekt, polni kojadan ishlangan. Kojadan? Aha. Bu yog'i monitorimi bu? Oho. 16 düğümlü monitor ekan. Ispravni zaryadga 360 gradus kamera. Telefonni shu yerga shunda qo'yiladi. Telefon tanlamaydi bu? Yo'q, o'sha funksiyasi bo'lish kerak. Funksiyasi bo'lish kerak. Bo'ldi. Funksiyasini skachat qilib tortib olasiz ekan, shunda qo'yasiz ekan, shetdan zaryadga olib ketilaverar ekan. Kabel qidir, boshqa qidir yo'q ekan. Mana qaranglar. Bu yoqdan deb bosilar ekan. Bo'ldi, bu yoqqa ochiladi ekan. Xudo xolasa zakaz qilaman deganlarga 4 tasi kirib keladi, ha? Uni o'sha xohlovchilar bo'lsa, salonga kelib, bron qilib ketsalar bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi. Salonga kelib bemalol zayn qilib ketsalar bo'laveradi ekan. U kirib kelgandan keyin to'lovlar qilinaveradi, bemalol, ha? Bo'ldi. Mana holati. Bunisining narxi qancha dedik? 438 million. Faqat pozitsiyasi deb o'rganganmiz. Bizda pozitsiyasi necha xil pozitsiyasi bor bunda? Pozitsiya to'g'ri, bizda faqat oxirgi pozitsiya. Hozir bular hammasi kirib kelganlari oxirgi pozitsiya, oxirgi komplektatsiyalar qilib kelgan. Bo'ldi. Tanlab yurilmaydi ekan, eng oxirgi rusumdagi eng oxirgi pozitsiyalar kirib kelgan ekan bu yerda. Telefon qilsa, bemalol bir qator manzillar tashlab beriladi, ma'lumotlar beriladi. Agar avtosalonga yetib kela olmasangiz, Telegram orqali siz aytgan mashinani ma'lumotlari, obzorlari, xarakteristikalarini tashlab berishadi. Bemalol ko'rib o'rganishlar mumkin. Bu mashinalar to'g'risini aytsam, O'zbekiston hech narsa tiklamaydi. U yoqdan keladi, tayyor holatda keladi. Oho, mana hurmatli obunachilar, inomarkalarni joyiga, rastomoshka qilingan joyiga kirib keldi mana. Umuman rastomoshka boshqa narsa o'ylab o'tirilmaydi. Cho'ntakda pul sat sanaladi, bosh og'ri joylar hamma yo'q hal qilib qo'yilgan. Mashina minib ketilaveradigan, xudo xolasa mana. Istalgan mashinangiz bor, inomarkani dodalari bo'lgan eng oxirgi rusumdagilarni ko'rsatamiz. Mashinasini egasi topdi. Olib chiqib ketaver bo'ldi. Shu yerda kichik turishdi. Ha, egasi bo'ldi. Ha, olib chiqib. Topshirilyapti-da bu? Xudo xolasa. Dog'iz bitta chiroyli muvaffaqiyat qilib, boshqa qilib qissas egasiga qo'g'irchoq qilib beriladi ekanda. Mana ko'rdinglarmi? Hozir iloji bo'lsa ichkariga kirib ko'rsataman. Oo, mana ko'rdinglarmi? Terlab turibdi bu yoqda. Bu yoqda ham terlab turibdi. Juda chiroyli holatda. Mana hurmatli obunachilar, avtosalonni ichidan ko'rdik. Endi avtosalonda sanoqli mashina turibdi-yu, yetta mashinalar masalan ko'pchilik bizning borguncha bormiki, yo'qmikan deganlarga bu yoqdagi xudo xolasa bazasi, ha, o'n naroqda pul topanlar turibdi va bu yoqda nimaga? Bemo, necha o'rindiqli bu aka bu? Shu qiziqtirdi. 11 kishilik. Bu ichkarida yo'q ekan bu? Qaysi skalatda turibmiz. Bular ham boshxonasi to'langan, ha? Boshxona to'lovlar hammasi bo'lgan. Buni ham bir ko'raylikchi. Bu ochiqmi aka bular? Ochib ko'rsak bo'ladi-da salonga kirib. Komfortlidan bir ko'raylikchi. Zo'r. Bakoyni bo'yab, balonni almashtirib, rulga chexol qo'yib,
Yenge maşına değilme genekken, konfortlu kıskası zor egen buna. Ana halatı. Salon halatı zor, 1-2 şuş etilgendik, lüks. Arka orunduk için kondisyonerler koyun. Arka orunduk için alakıda kondisyonerler var. Demek, köpçülü sizi söyledim, onda kondisyonerler var. Köpçülü bulsanız bari kondisyoner bugün yaşman, arkada kondisyonerler var eken. Yaxshi. Narxi 12000. Rastomoshka qilinmaydi. 12000 qo'lga tegish, ha? Rastomoshka boshqasi o'ylanmaydi, akmet qilinmaydi. 3% nimaga to'lov qilinadi? GAIga. Ha, GAIga. Endi bu hamma mashinada ham bor bu narsa, to'g'rimi? 3% GAIga to'lov qilinar ekan bo'ldi. Balonni olinmaydi ekan, balonlar yumshash ro'yli holatda. Bu mashinalar faqat rangi oq bo'ladimi? Ha, albatta. Boshqa ranglari yo'q, ha? Endi bu katta mashinalar faqat oq rangda chiqqani yaxshi. To'g'risinsa bunda faqat oilaviy olsangiz ham bo'ladi, ko'proq yo'lga. Bizni mana damazlarimizni o'rniga bemalol shug'ullansa. Rol gidralik aka bunda. Elektropaket. Gidralikadan ham keyingi chiqqan bosqichlari tushunarli. Hozirgi paytdagi elektropaketlar, rullar to'g'risinsa gidralikadan ham yumshoq ishlaydi. Hozir mana ikkitasi o'zi zayd qilingan, nalichida bir dona turibdi. Nariga bittasi yo'q, bittasi shuning ichida bittasi kimgadir nasib qilishi mumkin. Ikkitasi to'lov qilingan, olib chiqib ketiladi. Bo'ldi. Bu yoqda mashinalar barchasini ichkarida ko'rdik, ha? Bu aytganim, hurmatli obunachilar, nari yoqda bor mashinalarni bu yoqda mana sizni tayyor olaman degan odamlar kutib turibdi ekan. Mana servis xizmat ko'rsatish tizimimiz, ha, shu to'g'ri. Nari yoqda. Aka, endi bu mashinani olgan odam pul metan to'g'risi qo'ymaydi, to'g'rimi? Xo'p, mumkin emas bu motorlarga. Lekin bularga metan qo'yish kerak. To'g'rimi? Aka, qo'yaman desa. Bo'ladi, lekin servis tomonidan beriladigan 2 yillik garantiya kuyadi. Yo, o'zlaringdan qo'ydirsang-chi deb gapni boshlayapti u. Bu bizda ham boshqacha metan ham motor yeydi. Ha, tushunarli. Agar xijlanishi bo'lsa, xohish bo'lsa o'zlarida bemalol qo'ydirsa bo'ladi, ha? Bu aytganimki, bular motor ko'taraveradi. Metanni bemalol ustanovka qilsa bo'laveradi ekan. Bular rasxod qancha o'zi buni? Xo'p, men bilan 7-7.5 edi. Ani Dons motorlari 8-8.5. Bo'ldi. Hammasi ham baribir, gavdasiga yarashmas ekan, rasxodi kam ekan. Bo'ldi, mana tushunarli. Boricha. Eng asosiysi, hurmatli obunachilar, men qiziqtirsam, rastomoshka hech narsa to'lov qilinmaydi ekan, bemalol to'lov qilishlari mumkin. Xudo xolasa, Telegram orqali yozib bersanglar, Telegramdan borasizlar-da aka. Telefon nomerdan tashqari. Opisaniyaga qo'yib qo'yamiz. O'tib bemalol istalgan mashinangizni xarakteristikasini o'qib, o'rganib, bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin.